Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugungi sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvimizda sizlarni oilamizda saqlanayotgan qadimiy qo'lyozmalar va tosh bosma kitoblar bilan tanishtiramiz. Bu kitoblarni xonadonimizga kelib qolish tarifi juda qiziq. Adamlar 1900-yil tug'ilganlar, o'sha Toshkentda savodli kitobxon inson bo'lganlar. 1930-yillarda Toshkentda pochta xodimlari kursi bo'lgan ekanda, shu kurslarda o'qiganlar va shundan keyin Buxoroda 2 yil 3 yil pochta boshlig'i bo'lib, Farg'onada Izboskan tumanida pochta xodimi bo'lib ishlab kelganlar. Shundan keyin Toshkentga kelib, 20-chi pochtada 1941-yilgacha pochta boshlig'i bo'lib ishlaganlar. Urushdan kelib ham pochta boshlig'i lavozimida ancha yil ishlab kelganlar. Bu xizmatdan tashqari oilamizda tirikchilik to'pi-purish edilar, juda katta to'pi-purish edilar. Xonadonimizda har doim mehmonlar bo'lardi, do'stlar bo'lardi. Shu mahallada juda savodxon insonlar ko'p ekan. Qarang, shu paytda atrofimiz to'la qor ekanlar, Eshon otalar, Sofi otalar, ana shular bilan har doim muloqotda bo'lib, kitobxonlik qilishar edi. Shulardan qolgan kitoblar mana bu tomonda kitoblar. Asosan adamlar kitoblari Fathnoma, Jangnoma kitoblari. Hozir endi mana ko'zga surtib, o'qib, tarjima qilib, yoshlarga o'rgatib o'tiramiz. Onamlar ham juda savodxon inson bo'lganlar. Onalari chunki juda savodxon kitobxon inson bo'lgan ekanlar. Onamlar ham qo'lyozma kitoblari onalardan qolgan. Bularda asosan Mashrab, Yassaviy, Huvaydosh, Sufi Allohyor, mana shularni g'azallari qo'lyozma shaklida saqlangan, bumlar yozgan kitoblaridi. Shuncha tirikchilik, xizmatchilikdan tashqari har kuni kechqurun kitob o'qish vaqti tayin edi. Har kuni kechqurun kitob o'qiydigan vaqtimizda atrof stol atrofida o'tib gapirib berardilar. Shu ichidagi qissalarni, voqealarni, shulardan qolgan shu kitoblar. Mana bu tomonda turgan qo'lyozmalarni tanishtirsam sizlarni. Bu shu odamlar yaxshi ko'rib, sevib o'qiydigan kitoblari. Endi boshi yo'q, oxiri yo'q, afsuski, lekin ochib ichlarini o'qishga harakat qilaman va bunda mamdo ma'lumotlarni uchratdim. Asosan Zol Poshsho, Narimbon Poshsho, Rustami Doston haqida ismlari, Siston ismlarini uchradi, Afrosiyob ismlari va Manu Chexir, Humoy Chexir degan ismlar uchrayapti. Demak, o'zim taxminimcha bildim, bu Rustami Doston kitobi ekan. Bu haqda o'zi odamlardan ham juda ko'p eshitganman. Hozir shular ustida o'qib, kelchaga o'girib tanishib turibman. Bu shu Fathnoma kitoblari bu ikkalasi. Mana bu kitob haqida ma'lumot bersam, bu ham Robiya Gumlani kitoblari. Yaxshi saqlangan mana kitoblar muqovalari ham butun, qog'ozlari chiroyli, tekis. Endi hayron qolasiz, shuncha zamon oldin shunaqa imkoniyatlar cheklangan paytda, ayollarga imkoniyati cheklangan paytda shunaqa chiroyli yozuvlar, tekis, ravon, maza qilib o'qiysiz-da, xatlari ham chiroyli, qanaqa savodli bo'lishgan avlodlarimiz deb faxrlanib qo'yamiz. Bu kitob shu fiqh haqida gapirsam, bu kitobda Sidi Rahimning bayoni, mana yana orada Salohxonani qizil rang qilib ketishibdi, juda chiroyli. Sili Rahim haqida, qarindosh urug'chilikni uzmaslik haqida, keyin payg'ambarlar haqida, takabburlikni yomonligi haqida boblari bor, qo'shnini haqqini bayoni bor, juda chiroyli qilib yozilgan kitob bu. Navbatdagi qo'lyozma haqida gapirsam, bu ham yaxshi saqlangan, muqovalari butun, varolari ham hammasi tekis. Bu ham buvimlarni o'zlari qo'llari bilan yozgan kitoblar. Salohali bu yerda ham qizil rang bilan yozilgan. Hayron qolasiz, shunaqa savodli, diqqatli va kitobxon inson bo'lishgandi. Bu asosan Huvaydo asarlari ekan, g'azallar va har xil voqealar, hikoyatlar. Yana qiziqarli tomoni, har bir kitobni tugatganlarda buvimlar rahmatli, Shurobiy bu rahmatli
har bir kitobni oxirida xatm yo'qdir, xatosi bo'lsa afv etmang, o'qiganda duolarni unutmang deb yozib qo'yar ekanlar. Har bir g'azal kitobni orqasida shunaqa kitobni kolofonga o'xshagan bir xabar bor kitobda. Qachon yozilganligi haqida shu ikkita jumla bilan tugatar ekanlar. Keyingi qo'lyozmamiz haqida gapirsam, bu ham Robert Bumlani kitoblari. Bu ham juda ko'p o'qilgan kitob. Xolalarim, tog'alarim orasida o'qilgan kitob. Bu yerda Robiya Bumla eng qiziqarlisi Bumla kitoblarni chetlariga qaysi farzandlar qachon tug'ilganligi haqida ma'lumotlarni yozib qo'yishar ekan. Bu ham juda ham qiziq. O'zi bu buvamlar katta savdogar bo'lganlarda Toshkent, To'qmoq, Jalolobod shaharlariga qatnashgan, savdo bilan bo'lishgan va Varona chetlarida, kitobi chetlarida Jalolobaddan yo'lga chiqdik yoki Toshkentdan To'qmoqqa qarab yo'l oldik. Shuncha mol, shuncha xizmatkorlar bilan yo'lga chiqdik degan qiziqarli ma'lumotlar kitoblarning chetida yozilgan. Mana bundan boshlasam, bu kitob o'zi Robiya buvini yozuvlari ham bor. Ushbu xatni yozuvchi Robixon otining kitobi deb yozilgan. Robixon otining kitobi hech kim tegmasin degan yozuvlar bilan boshlangan. Bu yerdagi ma'lumotlar asosan payg'ambarlar tarixi, Muso alayhissalom to'rtog'ida Allohdan rozi etganlari haqidagi g'azal bilan yozilgan ma'lumotlar, g'azallar bor ekan. Eng qiziqarlisi yaqinda boshqa bir tosh bosma kitobda xuddi shu Muso alayhissalom to'rtog'ida Allohdan rozi etganlarini ko'rdim. Xuddi shu g'azallar faqat u yerda nasr ko'rinishda yozilgan. Bu yerda g'azal ko'rinishda yozilgan, bir ham chiroyli, bir ham o'qishli. Keyin u yog'i ketdi, Mashrab, Huvaydo, Sofu Allohyor g'azallari bilan har bir varona chetiga g'azal, g'azal deb betlar ham qo'yib ketganlar. Yana qiziqarlisi, o'sha paytda Robiya buvi bet raqamlarini qo'yishni bilmagan bo'lsalar kerak edi. Orada bir ma'lumot chiqib qoldi. Robiya kenemlarni kitoblariga bet raqamlar qo'yib berdim degan yozuv ham chiqib qoldi. Bir qaysi bir inson qo'yib bergan ekan mana bu bet raqamlarini. Buni ham u kirilcha o'qib, kirilchaga o'girib, kompyuterga kirib kiritib qo'ydim. Kimgadir kerak bo'lar, qiziqib o'qir deb umid qilamiz. Yoshlar qiziqadi bunga. Yana bu qo'lyozma kitoblarni eng ahamiyatli joyi tekst yozishgan o'sha paytda buvilarimiz, buvalarimiz bir qatori adashib ketmagan, chiroyli, tekis, ravon yozishgan. Qarang, shu shunaqa siyohli bo'lgan ekan. Qog'ozlari ham yaxshi saqlangan. Keyin man bir ahli ilmdan so'radim, nimaga shu kitoblar butun shu paytgacha bir hasharot yemaydi deb. Yo'q, bu kitoblar o'sha paytda yo ma'lum bir moddalar bilan ishlanar edi. Shuning uchun hozir bu kitoblarga hech qanday hasharot temiydi degan ma'lumotni berishdi. Mana shunaqa yaxshi saqlangan bu bilan kitoblari. Endi bu kitob haqida gapirsam, bu qo'lyozma kitob ham bu bilan o'z qo'llarimni yozgan kitoblari, Robixon otimni kitoblari. Mana kitobni boshida ham aytib ketganlik, yana halidagi qiziqarli ma'lumotlar ham berib ketganlar. Qachon yozilgan, qachon qayerdan qayerga ko'chib o'tishgan yoki tug'ilgan farzandlari haqida. Bu yerda asosiy ma'lumotlar Ibrohim Adham qissasi yozilgan. Bobo Rahim Mashrab tug'ilganlaridan boshlab to oxirgi damlarigacha qayerda vafot etib, qayerda dafn etilganlarigacha haqida ham qo'lyozma kitob bor ekan. Bu ham juda qiziqarli, yaxshilab maza qilib tushunib o'qiysiz, ravon yozilgan, o'z shu o'zimiz tilimizga moslab yozilgan. Bu yerda Yor yor kitobi degan joy bor, Yor yor g'azali degan bob bor ekan. Bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qizlari Fotima onamizani hazrati Aliga nikohlab berishayotganda aytilgan Yor yor haqida kitob bor. Buni rossa yaxshi ko'rib o'qishar edi. Hozirgi zamonaviy to'ylarda kelinlar yonga Yor yor aytiladi, undan ham chiroyli shunaqa Yor yor kitobi degan kitoblari bor. Keyin onalarimiz shu
kitob o'qiganlarida endi ko'proq g'azal, lo'bat, mashrab, xovadoni biz bolaligimizda juda ham unchalik tushunmasdik-da. Ular eshitib o'tirardik, lekin keyin oxirida oyi yig'iladigan narsalarni o'qib, men bizaga Qizaloq joyini o'qib bering derdilar. Qizaloq joyi deganda bu yerda juda ham bir chiroyli g'azal bor ekan. Toshkentga o'sha zamonda birinchi tikuv mashinasi kirib kelgan ekan. Buni qarangki, tikuv mashinasiga atab g'azal yozilgan ekan. Ana shu haqida o'qib berardilar, hammamiz kulib, jon quloq bilan eshitardik. Moshinachi Jamolxon mazmunini qilmabsiz, kaminani tonini tartib qilib tikmabsiz, yo hayitning g'amzasi, yo ro'zani ochligi, uch qatoru besh qator moshinani tikmabsiz. Mana shunday qilib hamma hayron qolib shu tikuv mashinasiga, tikuvchilar esa hayitdan oldin rosa ko'p ishlarni, buyurtmalarni olib vaqtida ulgurmasdan hammani hayron qoldirishgan ekanda, qanaqa qilib qo'l moshinada qo'li yo'q, oyoq moshina oyog'i yo'q degan mazmundagi qatorlari, satrlari bor. Endi kutubxonada saqlanayotgan tosh bosma kitoblar ham tanishtirsam sizlarni. Bu yerda Navoiyni tosh bosma asari boshiyu oxiri bor. Bu kitobni oxirida kolofoni ham bor va Mulki Vahhob deb yozilgan. Shu kitobni egasi yo'q, bosmaxona egasi bo'lgan mili Navoiyni g'azallari yozilgan bu kitobda. Keyingi kitobni ham tanishtirsam, bu mana mamnaqi Bobo Ravshan degan qissa haqida, Bohastimon degan yozugi bor, Zokirjon Muso o'g'li degan yozugi ham bor, kolofoni ham bor, birinchi beti ham bor. Qarang, shunaqa 1325 yil shu kitob chiqqan ekan. Bu ham bir qiziq kitob, shu Bobo Ravshan haqida qissa. Keyingi kitob Ravzat ash-Shuhar degan kitob ekan, yaxshi saqlangan, hamma varolari bor, boshi ham bor, oxiri ham bor, kolofoni ham bor, tammati ham bor, yaxshi saqlangan. Bu ham Mulki Vahhob degan yozugi bor, shu insonni bosmaxonalardan chiqqan ekan. Keyingisi mana ko'pchilikni o'yida bo'lsa kerak, burungida juda qiziqib o'xshar, Chor kitob degan kitobimizni yaxshi saqlangan. Bu ham muqovasi bor, kolofoni bor. Bu tipografiya G'ulom Hasan Arifjanov degan yozugi bor, oxirida 1328 yil chiqqan kitob. Qarang, keyingi kitob Fuoid Muslimin degan kitoblari, bu ham odamlarni kitoblari, muqovasi bor, betlari hammasi bor, yaxshi saqlangan, kolofoni ham bor. Bu kitobni bosmasi esa Bostixon Ibn Zohidxon degan shoshi taxallusi bilan, shularni bosmaxonalardan chiqqan kitob ekan. Keyingi tosh bosma kitobimizda bu ham odamlarni kitoblari, kitobning nomi Futuhatu Pahlavon Zanji degan kitob ekan, juda qadimiy kitob, 1326 yil chiqqan kitob ekan. Muqovasi bor, kolofoni bor, tekis, ravon yozilgan, o'qishga qulay, asosan fathlar, janglar haqida kitob. Maqsadimiz shu kitoblarni yoshlarga yetkazish. Buning uchun buni ustida ishlayapmiz, hozir ishlayapman. Bularni hammasini kirill yozugiga o'tkazib, kitob qilib chiqardik ba'zilarini. Oilaviy kitob qilib chiqardik, yoshlarga yaxshiroq, tezroq yetib borsin va bundan buyog'iga ham imkon qadar har bir kitobni, har bir qissani kitobcha qilib chiqarib, shu avlodlarimizga yetkazish. Bugungi sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvimizni noan'anaviy shaklda xonadonimizda saqlanayotgan tosh bosma va qo'lyozma kitoblari bilan tanishtirib o'tdik.